Bu kim? Nega oldimda o'rnidan turmaydi? Suud imomidir bu. Demak, Suud imomi, ha? Komando! Meni tanımadınmı? Tanıdım. Begunohlarni qirgan, shaharlarni vayron qilgan alinjak. Demak, nomimizni bilasan, shonimizni da. Unda nega o'rningdan turmaysan, ha? Bizning dinimiz bizga kofir va zolimlar oldida izzatli bo'lishni buyuradi. Qalbida iymoni bor kishi Allohdan boshqaga bo'yin egmas. Biz ro'paramizda turganni faqat Alloh uchun hurmat qilamiz. Iymonsiz qalb uchun bir tükümüzünü hem kımırlatmayınız. Sen bizning kuch kudretimizni nazar pisand kılmaysan mı? Azobimdan korkmaysan mı? Mening muqaddas narsalarim Alloh taoloning borligidan va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yo'lidan boshqa shon sharafni tanimas. Azobingizga kelsak, biz faqat olamlarning Robbi bo'lmish Allohning azobidan qo'rqamiz. Qilichim shoh tomiringda. Endi aytchi menga, seni kim qutqaradi? Bizga shoh tomirimizdan ham yaqin bo'lgan Alloh azza va jalla. Sizlar uchun dunyo bir qonoq, biz uchun esa oxirat yurtidan oldingi bir bekatdir. Siz qanchalik kayfu safoga berilgan bo'lsangiz, biz shahidlikka shunchalik berilganmiz. Bugun ishongan qo'shining, suroling, oldingdan chiqqan yurtni talon-taroj qilishi mumkin. Mazlumlar boshini tanasidan judo qilishi ham. Lekin boshlarimiz kesilgan, ammo Alloh taolodan boshqaga bo'yin egmaganlar sifatida xotirlanamiz har ikki dunyoda. Bu qanday taslimiyat? Bu qanday ishonch? Biz kim Allohga tavakkul qilsa, bas Alloh unga kifoyadir degan oyat karimaga bo'ysunamiz. Alloh istamaganini kim amalga oshira oladi? Siz zulm qilib, mazlumlarga emas, Al-Qahhor bo'lgan Allohga jang boshladingiz. Qanday jangga kirganingizni, kim bilan jang qilishingizni anglab yetasiz hali. Hozir nima qilayotganingizni ham bilmayapsiz hatto. Siz musulmonlarga hujum qilib,
o'zingizga jahannam eshiklarini ochdingiz. Kim? Nega oldimda o'rnidan turmaydi? Sovet imomidir bu. Demak, Sovet imomi, ha? Komando! Meni tanimadingmi? Tanidim. Begunohlarni qirgan, shaharlarni vayron qilgan alinjak. Demak, nomimizni bilasan, shonimizni-da. Unda nega o'rningdan turmaysan, ha? Bizning dinimiz bizga kofir va zolimlar oldida izzatli bo'lishni buyuradi. Qalbida iymoni bor kishi Allohdan boshqaga bo'yin egmas. Biz ro'paramizda turganni faqat Alloh uchun hurmat qilamiz. Iymonsiz qalb uchun bir tükümüzni ham qimirlatmaymiz. Sen bizning kuch-qudratimizni nazar pisand qilmaysanmi? Azobimdan qo'rqmaysanmi? Mening muqaddas narsalarim Alloh taoloning borligidan va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yo'lidan boshqa shon sharafni tanimas. Azobingizga kelsak, biz faqat olamlarning Robbi bo'lmish Allohning azobidan qo'rqamiz. Qilichim shoh tomiringda. Endi aytchi menga, seni kim qutqaradi? Bizga shoh tomirimizdan ham yaqin bo'lgan Alloh azza va jalla. Sizlar uchun dunyo bir qonoq, biz uchun esa oxirat yurtidan oldingi bir bekatdir. Siz qanchalik kayfu safoga berilgan bo'lsangiz, biz shahidlikka shunchalik berilganmiz. Bugun ishongan qo'shining, quroling, oldingdan chiqqan yurtni talon-taroj qilishi mumkin, mazlumlar boshini tanasidan judo qilishi ham. Lekin boshlarimiz kesilgan, ammo Alloh taolodan boshqaga bo'yin egmaganlar sifatida xotirlanamiz har ikki dunyoda. Bu qanday taslimiyat? Bu qanday ishonch? Biz
Kim Allohga tavakkul qilsa, bas Alloh unga kifoyadir degan oyati karimaga bo'ysunamiz. Alloh istamaganini kim amalga oshira oladi? Siz zulm qilib, mazlumlarga emas, Al-Qahhor bo'lgan Allohga jang boshladingiz. Qanday jangga kirganingizni, kim bilan jang qilishingizni anglab yetasiz hali. Hozir nima qilayotganingizni ham bilmayapsiz hatto. Siz musulmonlarga hujum qilib, o'zingizga jahannam eshiklarini ochdingiz.